Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar bilan yangi sotuvga chiqqan 3 fazali pogrujnoy nasoslarimiz haqida gaplashamiz. Videomizni boshlashdan oldin yodingizda bo'lsa, o'tgan galgi videoyimizda kompaniyamizning 15 yilligi munosabati bilan konkurs o'tkazgan edik va shu konkurs g'olibini keyingi videoda, ya'ni shu video boshida e'lon qilishimizni aytgan edik. Biz g'olibni aniqladik. G'olibni aniqlash jarayonini esa siz ekraningizning o'ng tepa burchagida ko'ringan ssilka orqali kirib, batafsil ko'rishingiz mumkin. Demak, ushbu nick ostidagi ishtirokchimiz g'olib bo'lishdi. Biz ularni chin yurakdan tabriklab qolamiz. G'olib bo'lgan ishtirokchimiz ekranda ko'ringan telefon raqamiga qo'ng'iroq qilsa, biz ularga o'z sovg'alarini topshiramiz. Qolgan ishtirokchilar ko'ngilni cho'ktirmanglar, bizni kuzatib boring. Bunaqa konkurslardan hali ko'p bo'ladi. Barchaga ishtirok uchun rahmat. Demak, hurmatli kuzatuvchilar, video obzorimizni boshlaymiz. Yangi sotuvga chiqqan 3 fazali pogrujno nasoslarimiz 2 xil modelda sotuvga chiqqan. Bular EVN QY hamda EVN VK modeldagi nasoslarimiz. Bu ikkala model ham bir xil vazifani bajaradi, ya'ni suvni bir joydan ikkinchi joyga tashlab berish uchun xizmat qiladi, lekin shunga qaramay ular bir-biridan farq qiladi. Misol uchun QY modeldagi nasoslarimiz oqova suv uchun mo'ljallangan bo'lib, asosan anhor, soy, daryo, ariqlardan suvni tortib berishda foydalaniladi. Suv tortish qismi ham nasosning o'rta qismida joylashgan bo'lib, bu esa o'z navbatida suv litrajining samaradorligini oshiradi. QY modeldagi nasoslarimiz umumiy hisobda 11 xil modelda sotuvga chiqqan, ularning kilovati esa 202 kilovatdan 22 kilovatgacha. Texnik xususiyatlari: kuchlanishi barchasiniki 380 volt, yuqoriga suvni yetkazib berish masofasi modeliga qarab 4 metrdan 31 metrgacha. Maksimal suv chiqarib berish ham modeliga qarab soatiga 65 kubometrdan 460 kubometrgacha. Kirish chiqish trubalari 100, 150 hamda 200 mm trubalar to'g'ri keladi. Aparatlar soni barchasiniki bir xil, daqiqasiga 2900 aylanishni tashkil qiladi. Izolyatsiya sinfi F. Korpus qismi chugundan tayyorlangan. VQ modeldagi nasoslarga keladigan bo'lsak, bu modeldagi nasoslarimiz umuman suv turini tanlamaydi. Loy suv, ifloslangan suv, zibir, kanal va chiqindi suvlar to'plangan joylardan suvni tortib berish uchun xizmat qiladi. VQ modeldagi nasoslarimiz umumiy hisobda 13 xil modelda sotuvga chiqqan, ularning quvvati esa 202 kilovatdan 22 kilovatgacha. Texnik xususiyatlari: kuchlanishi barchasiniki 380 volt, yuqoriga suvni yetkazib berish masofasi modeliga qarab 18 metrdan 52 metrni tashkil etadi. Maksimal suv chiqarib berish ham modeliga qarab soatiga 45 kubometrdan 291 kubometrgacha. Kirish chiqish trubalari 50, 65, 80, 100, 150 hamda 200 mm trubalar to'g'ri keladi. Aparatlar soni barchasiniki bir xil, daqiqasiga 2900 aylanishni tashkil qiladi. Himoya sinfi IP68, korpus qismi chugun. QY hamda VQ modeldagi nasoslarimizning texnik xususiyatlaridan kelib chiqadigan bo'lsak, biri katta hajmdagi suvni kichikroq masofaga tashlab bersa, ikkinchisi nisbatan kichikroq hajmdagi suvni kattaroq masofaga tashlab beradi. Mijozlarimiz esa o'z sharoitlaridan kelib chiqqan holda o'zlariga mosini tanlashlari mumkin. Biz esa sizlar bilan xayrlashamiz. Bugun gaplashmoqchi bo'lgan mavzuyimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.